Hürmetli radyo anlıqçı dostlar, yaxşımısınız? Anlavatqanlar Merkezi Xalq Radio Stansiyasının Şəxslər albomu programısı. Mən proqram riyasətçisi Arman Nurcan. Edison Amerikalıq məşhur alim və kəşfiyyatçı. O, kiçikidən tartıbla fənni söyüb, özlükidən tarışıb ögünüb, özünün hayatını ilim-fən işlərə təqdim qilishqa iradə bağlagan. Biz bugün davamlıq Edisonның hayati fəaliyyəti və sərgüzəştisini tonuşturuş arqalıq. Muntazam mağrib tərbiyəsi almağan Edisonның fən kəşfiyyat işlərdə qandaq berilib tədqiq qılğanlığı və qaysarlik bilan əmgək qılğanlığını tonuşturmuz. Onun insaniyyət cəmiyyəti üçün bəxt yaratışda güclük arzusunun ilhamıda qat'i iradə bağlab, min qitimlab məğlubiyyət aldıda, qorxmay, çekinmay, san-sanaqsız qiyinçiliklarını yengib, elektr çıraq, patifon, kino və akkumulyator qatarlıq 2000 xilchi ilmiy kəşfiyyatını qandaq qılıb vücudğa keltirib, kishilarning hurmati və muhabbatiga sazovər bo'lganligini tasvirlab beramiz. Anlashni qo'ldan bermaysizlar. Daraxt yıqılsa maymun tozubdu degandek şirketning xo'jayini almış bilanla tövəndikilərdimi çoğun özgürüş bo'lmay qolmadi. Bir muncha xizmatchilar qisqartib etildi. Edisondan boshqa shirkatda qilib qolgan xizmatchilarning darajasi tövanlatilib, maoshi azaytildi. Lefizi Edisonni alohida chaqirtib, uning bilan ochiq yo'riq ko'rishib. Bu qitimqa tartib selish orqasida shirkatimizning xodimlari xillandi. Shirkatimizning istiqboli cho'ng. Bunun keyin texnik jihatdagi ishlarni yanli siz umumyuzlik boshqarib, ko'proq kuch qirasiz. Maash masalasiga kelsak, to'limi alohida bo'lib ketib, boshqalardan gap so'z chiqmaslik uchun hozircha burunqidakli maash olib turing. Biroq moliya bo'limiga toplab qo'ydim. Qachon lozim bo'lsa shu chaqda alohida qo'shimcha xarajat elaverasiz. Hech qanday chaq qo'yilmaydi. Edison yangi mudirning bundaq alohida g'amxo'rligiga hadabli qo'ydi. Lekin uningda nazarga ilindim deb aloqazodi bo'lish ifodasi ko'rilmadi. Bu 22 yoshli yigit garchi yurt gezib yurib, nurg'un ishlarni ko'rgan bo'lsa-mu, ammo uning qalbi bir parcha oq qog'ozdek pok edi. Necha yillardan buyon bu oq qog'ozga yozilgani butunlay mashina xaridasi, tajriba plani, yana tabiat dunyosining sirlariga aloqador elektron, ximiya, fizika qatorliqlardan iborat edi. U ayni zamon jamiyatidagi bir-birining piyiga tushadigan, boshqalarning beshiga dastlab yuqoriga yamishadigan xilma-xil noto'g'ri ishlarning bir sinimida yudak bilmaydi. Bu to'g'rida tadqiq qilibmi boqmagan edi. Shunga Lefizi har qancha ilmiy ishiltib, bu yigitning qalbini o'ziga ram qila olmadi. Uning birdan-bir intiladiğini tajriba qilish, kashf qilish bo'lib, bu yo'lda menish uning birdan-bir irodasi edi. Bir kuni u o'zining bu o'yini və bundan keyin qilmoqchi bo'lganlarini boshqalarga to'ydirmay Bovubga aytdi. Bovub buni anglab, og'zini yo'g'on echib kulib ketdi. "Balli, qiziq ishda bu. Yo birga maslahatlashmasak, yo til berib turib olmasak, qandoqsiga ikkimiz bir yo'lga kirib qoldik." Aslida u shirkatdan ketgandan keyin Ashli ismli bir do'sti bilan birga o'z oldiga zavod qurish ustida o'ylanib yurgan edi. Shuning bilan bir istak, bir maqsad 3 yoshni birlashtirdi-da, ular o'rtaq ish uchun faol tayyorlik qilishga kirishdi. Bir qancha kun o'tmayla, ya'ni 1869-yil 1-oktyabr kuni bularning tayyorlik ishining hammasi bitdi. Telegramma sohasida nomli kasbiy jurnalda cho'ng bir e'lon paydo bo'ldi. Misli ko'rilmagan yangi tipdagi korxona. Dunyoda birdan-bir o'zgacha ijodiyat. Bovub Edison shirkati har xil elektronlik qurilish kasbi bilan shug'ullanadi. Har xil ilm-fan asbob uskunalarni yasaydi. Vakolatan tadqiq tajriba olib berib, texnikalik materiallar bilan ta'minlaydi. Loyihalar yangi, buyurtmalarni tez topshirdi. Adres New York, Broadway ko'chasi 78-80-qori 48-uy. Kishilar bu e'londan mundaq bir shirkatning qurilganligini ko'rib, hammasi birdek 360 xil kasb ichidimi bundaq tijoratni topqili bo'lmaydi. Degandek buning oz to'li misli ko'rilmagan, dunyoda birdan-bir deguchilik borda qiladi deyishdi. Shirkat rasmiy qurilgandan keyin
bir niyat bir maqsaddagi bu 3 yigit o'zlarining qobiliyatiga qarab ish taqsim qilib elishdi. Aylish aslida Telegramma dunyosida jurnalining tahriri bo'lib, so'zlashgimi, yezishgimi mahir bo'lg'achqa tashviqot xizmatida tutdi. Bob kasbga pishiq edi. Uning ustiga uzoqdan bo'yon Nyu-Yorkda turayotgachqa odamlar bilan tonish yo'li ko'p edi. Shunga u kasbiy mudirlikni ustiga oldi. Edison zavodga rahbarlik qilishga mas'ul bo'lib, maxsus tadqiqot tajriba olib berish, ijodiyat, kashfiyot bilan shug'ullanmoqchi bo'ldi. Zavod qurish ishi boshlanish bilanla duch kelgan eng zo'r qiyinchilik iqtisod masalasi bo'ldi. Chiqimni tejash, pulni iloji bor kasbiy ishlarga ishiltish uchun Edison Bobning uyida yetib qopib yurdi. Bobning uyi Eliza shahrida, zavod Jersey shahrida edi. Edison har kuni atigan soat 6da o'rnidan turib, hapala-shapala nashta qilatdi-da, yarim ingliz lisidan ortiq yo'lni piyoda menib, poyezd stansiyaga berib, soat 7da mangadigan birinchi qitimliq poyezdga o'ltirib, Jersey shahriga xizmatga boradi. Zavodda kech soat 8 gacha ishlab, ondan soat 1ning poyezdiga o'ltirib, Eliza shahriga qaytib kelib, Bobning uyida dam oladi. U bir qish mushundoq ishladi. O'ylab beqing. Shuncha qahrdan so'g'uq kunlarda tong otmasdan turib, yarim kechigacha ishlab, qor shivirg'onlarda yurishmi uning uchun yetarlikda. Uning ustiga heliqi yirtiq shilaba, boyiq terki chopini qahrdan so'g'uqqa dal bo'la olmaydi. Shunga pat-pat so'g'uq tegib zukam bo'lib qoladi. Ammo ozroq shamoldab qolganga nima bo'pti? Sahar turib kech yetish, bo'ron chopqunda qelish uning nazarida hech gap emas edi. 10 yil burun poyezdda gezitib yurgan chaqlardimi kech kunduz ishlagan. Optopni ko'ygan, yomg'irda qolgan emasmidi. Keyin yoqi yurtga berib radist bo'lgan chaqlarda goh uyan chepib, goh buyan chepib yurib, yozning tomuz optopida putlari qapargan. Qor shivirg'onlarda putlari cheni qon emasmidi. Faqat o'zi tanlab olgan yo'lda mangan kishi uchun jismoniy jihatdan tortgan jafo mushaqqat, org'illik uning qalbi orqali bitmas tugimas kuchga aylanadi-da, uning ruhi jo'sh urib, zoda harmaydi. Mushu yil qishda cho't chivirgan hurkirab turgan, lapildab qor yig'ib turgan kunlarda oltin bahosini ko'rsatadigan yangi tipdagi bir mashina Jersey shahridagi zavodda dunyoga keldi. Edison valildab turgan yangi mashinaga goh beshini soyan qilib qarab ketadi, goh uni uzung'icha asta silab ketadi. Uning siyoqi va chiroyi go'yo amdili dunyoga kelgan farzandiga sinjilab qarab, qalbi aytib tugatkusiz lazzat va shodlikqa cho'mgan yosh onaga o'xshaydi. Shunday qilib, Bob Edison shirkati Nyu-Yorkda oltin bahosini xabar qilish kasbi bilan shug'ullanishga boshladi. Mashina apchil, elinadigan haq arzon bo'lganlikdan uning ustiga Bob tijorat yo'lini bilgachga, ayshli tashviqot xizmatini yaxshi ishlagachga, bu shirkatning o'qiti eqib gullab ketdi. Bu ish Lefizining bak ochig'ini keltirdi. Aslida Edisonni qaytirib kelish ko'ydi yurgan edi. O'ylamgan yerdan chiqib, bu yigit o'z qarshida chang turib elib, yaxshi eysimi, yomon eysimi zodili ko'nmay, johillik bilan ketib qolgan edi. Lefizining uningga o'shlikimi keladi, o'g'usimi qaynaydi. Ham uni qo'lidan chiqarib etkisimi kelmaydi. Ko'nglida bu soltekna johilligini qara. Shuncha yaxshilik qilganimga qaramay oxir ketib qoldi, deb o'ylab, chekib yermi qolgan sigaretini g'azab bilan yerga otdi-da, zardi bilan bir og'zidan qochganni hargiz ikki yegizmayman. Qani, bu soltak nega qocharkan? dedi. U o'z changalidan qochib chiqib, osmonda parvoz qilayotgan kaptarga qarag'anicha, o'zi yelmay boshqa yovu qushlarining so'qib ketishidan ansirab, og'zidan sho'lgaylarni eqitib o'ltirgan ochsog'a o'xshaydi. Uning ko'ngli shunchalik parishon ediki, yo kayfi uchib umidsizlanganini, yo taqazzolikdan beyaram bo'layotganligini belgil bo'lmaydi. Lefizining taqiti taq bo'lib turgan bir vaqtda bu yosh yigit oltin bahosini ko'rsatadigan bosma mashinani kashf qildi. Uning ustiga so'ran shovqin selib, ko'krigini kerib qo'yib, uning bilan o'zangi so'qishtirdi. Lefizining bu navbat qattiq achchig'i keldi-da, ish ustiga maydisini qo'yib o'ltirib, ko'p ko'zlarini pildirlatib, mushukdek xor-xor tinig'inicha, "Voy soltak, yangi tug'ilgan mo'zoy yo'l bosdan qo'rqmabdi" degan shu-da.
qara sening og'maxonning o'zi oldiga to'g'ri katik salg'iningni, dedi ichida va darhol kallasiga bir o'y kelib, pising'ida kulib etib. Buningmi ma'qul, oldimga kelgan tamoqqa tuzut qilmayman-da, dedi yana. U Edisonning yangi mashinasini setib olmoqchi bo'lib, uning bilan maslahatlashishga odam avatdi. U odam salpayib qaytib keldi. Bo'lmadi, tashnamishdim, setishga faqat unimidi, dedi. Lefizi talatini satlashtirib, "Huddut, shunchalik ishni qamlashtira olmaganini qara. Yo'qol ko'zimdan", deb talladi. Ondan qobiliyatlik, yaqin odamlardan tanlab, uningga bir hazo o'rgatdi. Mashinaning bahosini o'stirdi. Ondan uni avatdi. Natijada u tumshig'iga yeb qaytdi. Edison uningga "Mudrangayt, faqat shirkatimizmi mushu mashinaga tayinib bir qancha vaqt kun ko'rishni umid qiladi", degan. 6 oygacha takror so'zlashdi. Oxiri u o'zi berib oltin bahosini ko'rsatadigan bosma mashinasini $15,000 bilan aron qo'lga keltirdi. 3 do'st pulni tang bo'lib har biri $5,000 oldi. $5,000 Lefizining nazarida hech qancha pul emas edi. Ammo Edison bunchalik jiq pulga tunji qaytim ega bo'lgan. Odatda Edison maash olgan hamon old bilan uyga pul solatdi. Qo'liga takkini ko'p bo'lsa ko'proq, oz bo'lsa ozroq avatadi. Zoda avatmay qolmaydi. Ota-onasi yoshga cho'ng bo'lib qolg'achqa, ularning turmushda yaxshiroq o'tishi uchun imkoniyatning boricha ularga yordam qilib turishga to'g'ri keladi. U bugun mushuncha ko'p pulga ega bo'lganda, albatta texmi shunday qilish kerakdi. U xo'shal-xo'ram holda Hurun pristoniga pul soldi. Yana bir parcha xat yozdi. Xatda u mundoq dedi: "So'yimlik dada, ana, o'tgan shanba kuni bir xalta soldim. Ichida bir parcha hujjatmi bor. Topshirib olgansizlar. Sizlarni nihoyat sevgindim. Onamning tan salomatligining yaqindan bo'yan ancha yaxshi emasligini anglab, hamma ish dadamga qopdi. Toza japa chekiyotadigan-do deb o'yladim. Dada, o'zingizni obdan asarsangiz, haddidan tashqari charchab ketmasligingizni umid qilaman. Onam nimani xohlasa, imkoniyatning boricha rozi qilishingizni so'rayman. Pul yetmasa yana avatib beraman. 6-oyda qanchalik xarajat ketadi, izhor qilib qo'yinglar. Oy 5-da avatib beraman. Yurtimizda qanday yangiliklar bor, bunimi xatga yozib qo'yarsizlar. Ishim aldirash ko'p yoza olmadim. Muborak dininglarga salomatlik tilab, hurmat bilan o'g'linglar Edisondan." Xatni pochtaga selib turishiga Lefizi 4 chaqliq paytunga o'ltirib yana keldi. Bu qeri tulkining bu navbat uni yo'qlab kelishidagi maqsadi o'zining oxirgi planini ishga oshirish. Kishini hayron qoldiradigan bu talantli yigitni o'z changaliga kirgizib olib, uni tilla to'kadigan darh qilish. Shuning bilan erkin raqobat dunyosida o'z beshimchilik qilib, g'olib degan sharaflik o'rinni mangu saqlash edi. Bu qeri tulka Edison bilan uda bir necha oy munosabat qilg'achqa, bu yigitning odamigarchiligi, mijazi, irodasi, havsini asosiy jihatdan bilib oldi. Dastlabda Edisonning har qancha to'simi unimay ketiman deb turib elishi, xizmatning uning ko'ngliga yoqmaganligidan bo'lgan. Endi uni qiltoqqa tushirish uchun kuchni uning ko'ngliga yoqadigan tarafga sarf qilish lozim. Masalan, o'tin yerishni olsak, avval o'tinning yerig'ini tepib, shu yerga belgi qiqib, ondan belgining ustiga bozg'an urg'andala o'tin yeriladi. O'tgan qitim yeriqni yaxshi hamlamay, belga joyiga tushmagan. Shuna maqsadga yetish u yoqda tursin, aksicha o'tin qanqib chiqib o'zining beshiga tekkan. Bir o'ng'izsizlikqa uchursang, bir aql topsan degandek, bugun Lefizi boshqacha usul qo'llandi. U dastlabda Edisonning yangi mashinani o'tinib berganligiga orqa-orqadan rahmat aytdi. Ondan yana o'tmishdan naql keltirish orqali bugunni so'zlab, ijodiyat va kashfiyot haqida gap etib, bu yigitni kelishtirib bir uchurdi-da, ondan sinoq tadqiq qilishdan so'z boshlab, oltin bahosini ko'rsatish uskunasini uzluksiz turda o'zgartib yaxshilashqcha so'zladi. Ana shu chaqdala u asta-asta maqsadini oshkorlab, qarshi tarafni davomli mushu jihatda tadqiq qilish qilindi. Oxirida maydisiga urib turib, barliq uskuna, ketarlik xarajat mendan.
Siz tajriba qilish, kashf qilishdan boshqasi bilan koringiz bo'lmasin. Kashf qilgan narsalarning egilik huquqimi sizga mansub. Bu gaplar dastlabda Edisonga ta'sir qilmadi. Keyin anglagan siri to'g'ridak bilinib, har bir eg'iz gap uning yurak tarillarini titirtib, uning aks sado qo'zg'adi. Tajriba, tadqiqot, ijodiyat, kashfiyot degan so'zlar nima degan tatliq, nima degan shirin. Mukammal uskuna, yetarlik iqtisodiy oriq terak turgan yerda iqtisodiy jihatdagi ushshaq-tushshaq ishlar ustida boshqa turib, parishon bo'lib yurish hojatsizda. Edison o'ylab mushu yerga kelganda uning lefizi to'g'risidagi qo'li kang, tigi ching, erkin raqobatdan paron qilishga amroq, haqiqiy qobiliyat, amaliy bilimni qadrlaydi deydigan dastlabki qarishi angliq va angsiz ravishda yana uning ko'nglida bosh ko'tardi. Lefizi uning lamjim demay cho'nqur o'yg'i patqonligini ko'rib, uning qiltoqqa tushganligini pamladi-da, yeriqqa balga qiqib, yigit so'zidan, yo'lbos izidan qaytmaydi. Gapimiz gap. Ata men seni Nyu-Yorkka boshlab boray. U yerda bir zavod ochaydi. Bundan keyin sen shu zavodda tajriba ishla, kashf qil, dedi. Shuning bilan Edison Nyu-Yorkdan Nyu-Yorkka keldi. U bu zavodda erkin, ozod ishlaydi. Hech qanday cheklamaga uchirmaydi. Hech kim uni boshqurmaydi. Nima qilg'usi kelsa shuni qiladi. Lekin amaliyotda hamma ishning tizgini Lefizining qo'lida edi. U bu yigitning qobiliyatidan, imkoniyatining boricha to'liq foydalanish uchun uningga yoritib bergan xizmat sharoitiga haqiqatan gap sig'maydi. Material, uskunalar tayyor bo'lib, nima lozim bo'lsa shu tepiladi. Xarajatdan g'am yo'q edi. Edison qanchalik pilallasa, shunchalik beradi, hargiz kimaytmaydi. Uzun o'tmay, tilla to'kiladigan daraxt Lefizini boshqa turib loyihalgan beg'ida chechaklab meva berdi. Oltin bahosini ko'rsatadigan yangi uskuna Nyu-Yorkdagi zavoddan orqa-orqadan ishlab chiqarishga boshladi. Buni ko'rgan nurg'unlagan xo'jayinlarning ko'zlari qizirib, Lefizini ko'zi o'tkir, odam ishiltishni biladi deb maqtashdi va uningga zo'qlanib, "Birodar, haqiqatanmi pul tepishning yo'lini bilasizmi? Ozg'ini dasmoyi bilan ko'p foydalayotsiz. Bu yangi uskuna ishiltilsa, bir muncha chiqim tejab qilinadi. Bir muncha avorchilik oziydi", deyishdi. Lefizi ikki qo'lini kerib, yolg'ondan qayg'uli qiyofatga kirib, "Har qaysinglar uqmaysizlar. Men buning uchun nurg'un dasmoyi soldim. Ziyon tortimanmi yoki foydalamanmi? Hozircha bir narsa degili bo'lmaydi." U og'zida mundoq degini bilan ichida gul qaqalari echilib, "Bu soltak haqiqatan talantliqkan. Sarf qilgan qon tarim har holda bekor ketmadi", dedi. U Edisonni izzat ikrom bilan taklif qilib, kulimsirgan holda oldiga chiqdi-da, qizg'inlik bilan qo'l elishib, "Yaraysa yigit, qaltis yaxshi shildan", deb birdan maqtagandan keyin yana mundoq dedi. "Biz qadinas do'stlardan bo'lib qoldik. Gapning ochiqini aytib, ko'ngil qornimizni to'kib so'zlashaylik. O'tganda biz qandoq yangi kashfiyot bo'lmasin, uning egilik huquqining sening ixtiyoringda bo'ladiganligi haqida o'g'il bolalik bilan kelishgan edik. Endi hozirgi kashfiyotingning egilik huquqini qancha pul bersam menga tunib bersan, davergin." Edison kulib qo'ydi-da, darhol bir narsa demadi. Birinchidan, bu ish tuyuqsiz o'tirib qo'yildi. U bu haqda o'ylab baxmagan edi. Ikkinchidan, bundoq ishda o'zining hech qanday tajribasi bo'lmag'achqa, ko'p desa kulkiga yiqilishidan, oz desa o'zining ziyon tortishidan ansiraydi. U beshini selib bir oz o'ylandi-da, qarish tarafning to'mirini tutib beqish uchun, "Mudir apandi, bu ishda men savodsiz. O'zingiz nima desangiz shu", dedi. Lefizining ko'nglida ditlab qo'yg'ini bor edi. U qarish tarafni kashfiyotda mohir, lekin sodisat xam. Mushu fursatdan foydalanib uni bir aplab olsam, nima degan yaxshi bo'ladi ha deb qaraydi. Shunga u hech qanday takalluf qilib o'ltirmasdan o'zining ko'nglida bo'dab qo'ygan sonni aytib, hamda soxtipazlik bilan tushundirib, "Qadinas do'st-ku biz. Bir-birimizdan naf undirib olish niyatimiz yo'q-ku. Men narxini lillo aytdim. Hech qaysimiz ziyon tortmaymiz, qanday deysan?" Rostini aytganda, bu kashfiyotlarning zodi qancha pulga yaraydiganligi haqida Edisonning ko'nglida hech qanday son yo'q edi. Uning hozirgi o'yi
Nivarikda bir necha eg'iz uyni elib, az to'li uskun rastlab, kichkina bir zavod qurish edi. Buning uchun bu pul yetadi. Shunga ochiq ko'ngillik bilan bo'ladi mudir efendi. Sizning oltin lavzingizdan chiqqani hisob, dedi. 3 kundan keyin Edison bu pulni elib, Nivarikdagi Vard ko'chasidan ko'ngliga yoqqandek bir binoni ijaraga oldi-da, laquluqlarni elib ko'chib keldi. Yana bir tarafdan material, saymon va mashina uskunalarni tayyorlab, rastilli zavod qurishga kirishdi. Lefizi bu ishni albatta bilatdi, lekin uni to'simadi. U bir tal kichik beliq hech qancha to'lqin chiqara olmaydi. Ko'z oldimda bo'lgandan keyin ko'rib, arilishib turman. Uning o'z oldiga zavod echiga yo'l qo'ysam, uni buni zakaz qilsam, ba'zi narsalarni pishiqlab ishlatkizsam, buningmi foydasi bor deb qaradi. Zavod butish bilanla Lefizi shirkatining pishiqlab ishlanadigan mal zakazlarini qabul qildi. Edison kun bo'yi aldirash bo'lsin, uning put-qo'llari nihoyatda chaqqan bo'lib ketgan edi. Aslisa, kishini haqiqatan xushal qiladi. 24 yoshlik bir yigitning 10 necha yil jafo mushaqqatga chidab kurash qilib, mushundaq bir vaziyatni yoritishi haqiqatan oddiy ish emas edi. Uning turmushining burunqi holatdan hozirgi holatga o'zgarishi shundaq erkin ozodi bo'ldiki, xuddi g'unchining bexaramon echilib, chiroyli po'rak gulga aylangani o'xshaydi. Uning qalbi go'yo poyonsiz osmonda amdili ko'tarilib, dunyodagi barliq narsaning parlaq, go'zal ekanligini tomosha qilayotgan qushga o'xshaydi. U ishdan sirtqi vaqtlardan foydalanib, kichkina uyda o'zi yolg'iz 2 dolqonlik telegramma tarqatish usuli ustida uzluksiz izlanayotgan chig'ida xaridiga qarab, sinoq muvaffaqiyatli bo'lib chiqsa, mashinalar turkum-turkumlab yasilib chiqadi. U chaqda elektronlik aloqa ishlarida yana bir yangi manzar borligi keladi. Yo'q, ish uning bilan to'xtab qolmaydi. 2 dolqonlik mumkin bo'lgan yerda 3 dolqonlik, 4 dolqonlikni yasab chiqqili bo'lmaydi deyishga nima asos bor? U yana hozirgiga o'xshash, ya'ni cho'ngroq o'rin tepib, ko'limi cho'ngroq zavoddan birini qursam, u chaqda dadamni chaqirib bu ishlarga yordamlashtirman. Dadam yog'och burishlik qilgan, o'z qo'li bilan ravoq yasagan, uy imora selishga tajribasi bor. Yangi zavod bitgandan keyin hamma ish yo'lga selinganda onamni akaldirman deb o'yladi. Bunda xo'shallik ishni oildagilarga xabar qilib, boy bilan mo'maynimi xo'shal qilish kerakda. Albatta, u qo'liga qalam elib, Huronga bir parcha xat yozib, o'zining yaqinqi ahvolini, zavod qurish jarayonini tafsiliy bayon qildi. Oxirida onasi Nanshining salomatligidan ansirab xatda bundoq yozdi. Onamning salomatligi qandoq? Hozir qo'lim xili uzrab qoldi. Qanchalik pul lozim? Xatda izhor qilib qo'ysanglar darhol avatman. Bu yil qishda uyga berib, har qaysinglarni yo'qlab kelay degan edim. Ammo bu yerda ishim aldirash. Qachon bordiganligim to'g'risida bir narsa deyolmayman. Hozir zavodda 18 ishchi xizmatchi bor. Ya'ni ko'limi cho'ngroq bir zavod qurishni o'ylayapman. U chaqda ishchi xizmatchi 150 dan eshishi mumkin. Xat silinib bir qancha kun o'tmayla, Hurondan tuyuqsiz bir parcha telegramma keldi. Edison gap qilmadi, lekin ko'nglida hayron bo'ldi. G'alati ish bu. Shundoq jiddiy nemishdi? U aldirab telegramini ichib edi, odamni cho'chitadigan bir quruq xat ko'ziga tashlandi. Onang kasal sababidan bugun vafot bo'ldi. Tez kel. Dadang Shanmur. 1871-yili 9-aprel. Edison telegramini tutgan peti butda qetibli qoldi. Kallasimi o'ylashdan to'xtadi. Onasining go'zal chiroyi, mehribonlik aks etib turadigan cho'ng-cho'ng havorang ko'zlari namoyon bo'ldi. Chiroq yo'riqida onasining dars o'tganlari, ravaqti hikoya aytib berganlari, kechalarda doktor chaqirib kelganlari. Mana bu manzarlar birdilla uning ko'z oldida paydo bo'ldi. G'am andishi ichida onaning bolalarini qatorga qo'shishi osonga tushmagan edi. Mana hozir bolalari cho'ng bo'lib, mushaqqatdan qutulib turishiga harg'inlik yetib, kasal bo'lib qoldi. Xuddi yig'i tugab pilik qurgan chiroq asta-asta xiralishib, oxirida bir necha qaytam lipildab o'chgandek olamdan o'tdi. Edison mushularni o'ylaganda yuragi pichoqda tilgandek og'irdi-da, ko'z yoshlari ixtiyorsiz to'kilishga boshladi.
Uzluksiz to'kilayotgan yosh tomchilari birdamdili telegramma qog'ozining birmuncha yerini hul qilib etdi. U zavoddagi ishlarni hapila-shapila birsiga topshirib, uyga uchqandek yetib keldi. U uyga kiribla birdam o'ntinsiz turib qoldi-da, ondan onasi Nanshining jasdiga o'zini etib, ho'ngrab yig'lab ketdi. Uning akisi, ochisimi yig'ladi. Shanmur va boshqa urug' tuqqanlarmi ko'z yeshi qilishdi. Uydagilarning hammasi bir hazog'icha yig'lashdi. Edison ko'zlari yosh holda dadisi, akisi, ochisi bilan birlikda onasini uzatdi. Zavoddagi ishlar tufaylidan bu yerda u uzoq tura olmaydi. Shunga onasining qavrisi oldida yukinib o'ltirib, bir hazog'icha yig'ladi-da, yakki yegona holda Nyu-Yorkka qaytib keldi. U hassilab ishlaganimdila onamni eng yaxshi yod etgan bo'laman deb o'ylab, mayli kunduzi yoki kechasi bo'lsin, mayli yoz, kuz, yoz yoki qish bo'lsin, olg'a besish qadamini 1 minutni to'xtatmayman. Yo'limda to'salg'u qancha ko'p bo'lsa-mu, qiyinchilik qancha cho'ng bo'lsa-mu, ko'krak girib olg'a bosaman. Yo'limdagi chavi chatqonlarni chep tashlayman deb niyat qildi. Hurmatli radio anglag'uchi do'stlar, Edisonning hayotiy faoliyati tanishtirilgan programmamiz vaqt munosabati bilan bugun bu yerda oxirlashdi. Davomini Atkinson programmamizdan anglag'aysizlar. Programmamizni vaqtida anglayolmagan do'stlar bo'lsa, stansiyamizning Uyg'urcha radio tori, ya'ni www.uycnr.com toriga kirib, qayta anglasanglar bo'ladi. Programmamiz har kuni Beijing vaqti soat 18 dan 30 minut o'tganda, Urumchi vaqti 16 dan 30 minut o'tganda, tekrar anglatish vaqti Beijing vaqti kech soat 0 da, Urumchi vaqti 22 da davomli huzurlarda bo'ladi. Bugungi programmamizning texnik muharriri Dilara Farux, Zulhayat Anvar. Muharrir Ilhom Kever Abduvahid Niyaz. Mas'ul muharrir Dildar Muhammad Rahim, nazoratchi Nijat Abduqodir. Men program riyosatchisi Arman Nurjan. Xayr do'stlar, Atkinson programmamizda ko'rishguncha oltin tininglar amon bo'lsin.